Yaxshi, onajonim. Onajonimiz bilan bellashuvni boshladik. Shoshilmasdan kesaveramiz, onajonim. 1 kilo bo'lganiga hisobingiz chiqsa, taroziga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi, onajon. Bitta ko'p, onajonim. Yurakda o'ti borlar kelaveradi. Yaqin kunlarda g'olib aniqlanmayapti. 1 kilo go'sht kesadigan odam topilmayapti. Chiqadimi, onajonim? Chiqsa kerak. Yaxshi, onajonim. Ya! Gap bo'lishi mumkin emas. Bir kesishda mayda chuyda yo'q. Bir kesishda, mana ko'ringlar. Taroz ishlamayapti deganlar ko'rsa mana 1 kilo 220. Voy, молодец. Go'sht olib qo'yamiz kam, go'sht qo'shamiz 1000 gramm. Gap bo'lishi mumkin emas. Lukoyl jamoasidan taqdim qilingan 500 ming so'm onajonimizga sovg'a tariqasida beriladi. Buyurib nasib qilsin, onajonim. Yaxshi. Qoyil.